San dodasi jinnisi qani ketdi. Ha, makka mana холодильник ko'ryapsan, kullerlari ham bor. Obunachilar, bu narsalarimiz Avangard firmasidan bo'ladi. Bitta холодильник, bitta kir moshina, bitta пылесос dan qo'yamiz. Oxirida narxlarni ko'rsatib o'tamiz. Layk bosish esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Ikkala bu firmamiz Avangard firmasidan bo'ladi. 2025-yil model, yangi model, 6 kilolik bo'ladi, A klass invertor motor bo'ladi. 15 ta funksiyasi bor, очистка barabanlari ham bor. Алмазный балава и bunda LG ga o'xshab ключ lari ham chiqadi. Akalar, bu холодильник imizni hozir обзор qilib o'tamiz. Ko'ringlar, voy, mana bu холодильник ni qaranglar. Balandligi 180, eni 90. Buni холодильник imiz hali hech kim qo'ymagan. Mana bu полный морозилка bu холодильник. 3 yil servisga garantiya, motoriga 10 yil garantiya. Nima deysizlar endi bunga? Akalar, bu пылесос imiz 2000 vatli bo'ladi. 3 yil servisga garantiyasi bor. Официальный bir oy ichida заводской defekt bo'lsa, yangisiga almashtirib beramiz. Zo'r пылесос larimiz bor. Hadi ketdi. Bog'imda nastarim bor, gullaydi har yil bahor. Buni narxini akalar 925 dollar qilib berdi.